بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم قاري اكا. وعليكم السلام ورحمة الله. كوني كيچا مسلم اوز سايت ده ريسبوبيكا قارلار مسابقات حق ده معلومات قويلغان ايدي ومانا شو معلوماتنا بس هم قرآن اوز كانال ده ترقاتيان ايديك مانا شو مسابقة يوزاسدن بزنين كانالمز ادميني هم برنيشة سوالر كيلب تربتي مانا شو سوالرنا سيزيه تقديم قلماق چيليك. Bu yilgi musobaqaga qanday tayyorgarliklar bo'lyapti? Shu haqda batafsil ma'lumot berib o'tsangiz. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin va salatu va salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Alloh subhanahu va taologa hamd sanolarimiz bo'lsin. Bu yil Qur'on musobaqasi o'zgacha bir shukuhda, o'zgacha bir tayyorgarlikda o'tishi rejalashtirilyapti. Sababi bu musobaqa bevosita davlatimiz rahbarining tashabbusi, tavsiyasi va nazorati bilan o'tmoqda. Darhaqiqat, bu yilgi musobaqa 2018-yil musobaqasi o'lkamiz tarixida muhim bir burilish yasaydi degan umiddamiz va haqiqatan ham bu tarixiy bir onlarni, jarayonlarni yashab o'tyapmiz desek mubolag'a bo'lmaydi. Shuning uchun musobaqaga tayyorgarlik ham imkon qadar mana shu talabga, mana shu topshiriqqa munosib bo'lishi uchun kerakli chora-tadbirlar ko'rib borilmoqda. O'zbekiston musulmonlari diniy idorasi qoshida musobaqani o'tkazish bo'yicha maxsus tashkiliy hay'at tuzilgan. Tashkiliy hay'atga muhtaram Abdulhakim Qoraka rais etib tayinlanganlar, kamina u kishiga yordamchi bo'lib tayinlanganman va mana shu musobaqa ishlarini imkon qadar qo'limizdan kelganicha olib borish payda ayni damlarda mana shu xizmatda bo'lib turibmiz. Musobaqaga tayyorgarlik ma'nosida musulmonlar diniy idorasida bir necha marta majlislar o'tkazildi. Viloyat vakilliklaridagi bosh imom xatiblar jalb qilindi, chaqirildi. Yana viloyatlardagi hokimlarning o'rinbosarlari, kotiblari taklif qilindi va kerakli topshiriqlar, vazifalar ularga taqdim qilindi. Bu borada yana mana shu majlislar borasida ham e'lonlar yaqin kunlarda yana chiqib boradi. Biz asosiysi musobaqaga tayyorgarlik birinchi bo'lib tuman shahar bosqichida, keyin viloyat bosqichida, keyin respublika bosqichida o'tkazilishi rejalashtirilganini ta'kidlamoqchimiz va shu bilan birga mana shu birinchi bo'lib tuman shahar bosqichlarini yanvar oyining 2-yarmi va fevral oyining 1-yarmida o'tkazish rejasini tuzganmiz. Buni e'lonini ham berdik. Qaysi kunlar, qaysi viloyatlar, qaysi shahar, qaysi tumanlarda bo'ladi, hammasi e'lon qilindi. 4-yanvardan boshlab 13-yanvargacha qabul kunlari. Mana shu kunlarda demak, ishtirok etmoqchi bo'lgan, musobaqaga ishtirok etmoqchi bo'lgan fuqarolarimiz O'zbekiston musulmonlar idorasining viloyatlardagi vakilliklariga murojaat qilishlari mumkin. Murojaat uchun telefonlarni ham biz e'londa taqdim qilganmiz. Musobaqani yuqori saviyada, yaxshi bir kayfiyatda o'tkazish uchun biz butun barcha viloyatlardagi vakilliklarda O'zbekiston musulmonlari idorasi qoshidagi tashkiliy hay'atning vakillarini saylaganmiz. Ularning har birlari biz bilan bevosita bog'lanib turibdi va ular bilan hozir hamkorlikda har bir tuman, har bir shaharda musobaqani qanday, qaysi yo'sinda, qayerda o'tkaziladi, mana shuni maslahatini qilib rejasi tuzilyapti. Ba'zi viloyatlarda 3 hududda, ba'zi viloyatlarda 4-5 hududda musobaqa o'tkazish rejasi tuzilyapti. Bu borada biz O'zbekiston musulmonlar idorasining vakilliklaridagi, demak, o'zimizning hay'atga bog'langan a'zolar bilan birgalikda ish olib bormoqdamiz. Musobaqa bosqichlari haqida ham tushuntirib o'tsangiz. Musobaqa 3 bosqichda o'tadi. Birinchi shahar tuman bosqichi. Shahar tuman bosqichi mana shu 15-yanvardan boshlab 16-fevralgacha bo'lib o'tadi inshaalloh. Tuman shahar bosqichida har bitta viloyatda 3 yo 4-5 tumanda yoki shaharda musobaqaning saralash birinchi bosqichi bo'lib o'tadi. Bunda ishtirok etgan fuqarolardan g'olib bo'lganlari viloyat bosqichiga yo'llanma oladi. Hozircha viloyat bosqichlari haqining kuni haqida aniq bir kelishuvga, rejaga kelganimiz yo'q. Taxminan fevral oyining 2 qismida va mart oyining boshlarida viloyat bosqichlarini ketma-ket o'tkazamiz.
Xuddi hozir mana e'londa ko'rilgan bo'lsa, o'talam tomoshabinlar ko'rishgan. E'londa berilganidek, Jizzax viloyatidan boshlab, Jizzax, Sirdaryo, Samarqand, Buxoro, Navoiy, Qoraqalpog'iston bo'lib, ana o'sha tartibda viloyat bosqichlari ham o'tkaziladi. Hozircha g'oliblarni, shahar tuman bosqichi g'oliblarini aniqlab ketaveramiz. Va demak, bir qator shahar tuman bosqichi, birinchi bosqich yakunlangach, undan keyin viloyat bosqichi, ikkinchi bosqichini yana xuddi o'sha tartibda inshaalloh o'tkazishni rejalashtirib turibmiz. Shahar tuman bosqichiga qatnashmoqchi bo'lganlar, o'sha biz mana 3-4 kun ichida inshaalloh qabul kunlarini o'rtalariga qadar, balki qabul kunlari tugamay turib, qaysi viloyatda, qaysi masjid hududda, qaysi masjid yoki qaysi bir makonda, manzilda musobaqa o'tkaziladi. Erkaklar uchun qayerda, yoki ayollar uchun qayerda o'tkaziladi, hammasini biz e'lonini berib boramiz. Ishtirok etmoqchi bo'lgan, demak, fuqarolar vakilliklarga murojaat qilib, ro'yxatdan o'tib tura oladilar va inshaalloh musobaqa kunlari boshlanishidan 5-4 kun oldindan biz viloyatlarni har birini birinchi bosqichni o'tkaziladigan manzillarini e'londa berib boramiz. Buning uchun mana shu Muslimus sayti va Qur'onus kanali kabi axborot saytlarini kuzatib borishlari kerak bo'ladi. Viloyat bosqichiga har bir tuman shaharlardan g'olib bo'lganlar viloyat bosqichida qatnashadi. Viloyat bosqichida g'oliblikni, birinchi o'rinni egallaganlar respublika bosqichiga qatnashishga, demak, ega bo'lishadi. Respublika bosqichi Alloh nasib qilsa, mana shu 2018 yil aprel oyining o'rtalarida o'tkazish rejalashtirilgan. Hifz yo'nalishida qatnashmoqchi bo'lganlar nimalarga e'tibor bermoqliklari kerak? Demak, savolning birinchi qismi ham bor desak bo'ladi, ya'ni bu yilgi musobaqada qaysi yo'nalishlarda musobaqa o'tkazilyapti? Hifz va tilovat yo'nalishida o'tkazilyapti. Hifz yo'nalishida, ya'ni yoddan o'qish degani, ya'ni Qur'oni Karimni to'liq yod olgan bo'lish kerak qatnashuvchi bu yo'nalishda va so'ralgan joydan o'qib berish kerak. Hifz yo'nalishida 3ta savol beriladi. 3ala savol 3ala 10 poradan tayyorlanyapti. O'sha so'ralgan joydan 10 qator yoyinki bir sahifa so'raladi. So'ralgan miqdorda adashmay o'qib berish kerak imkon qadar. Va mana shu birinchi bo'lib hifzga, ya'ni hifz yo'nalishidagi kishilar birinchi bo'lib hifzga, yoddoshlikka, puxtalikka e'tibor berishlari lozim. Ikkinchi bo'lib, demak, tajvidga e'tibor berishlari kerak. Qur'onni yodlash ulug' savob ish, lekin uning tajvidi vojib amal. Shuning uchun tajvidga alohida e'tibor berishlari kerak. Tajvidga qanchalar rioya qilib, qanchalar amal qilsalar, baholari shuncha yuqori bo'ladi. Hifz yo'nalishida qatnashayotgan ishtirokchilar ovoz va ohangga ham e'tibor berishlari kerak. Ya'ni hifzi zo'r, tajvidi zo'r, lekin unda ovoz yo'q. Albatta, bu qiroat, demak, yuqori baho ololmaydi. Baho yaxshi bo'lishi uchun ovoz ham nihoyatda mana shu qiroatga, Qur'onga munosib bo'lish kerak. Masalan, tabiiy bir noqs ovoz bo'lsa, yoki imkoniyatlari o'ta cheklangan ovoz bo'lsa, bu ovoz albatta ovoz jihatidan baholanganda bahosi pasayib qoladi. Ohang jihati ham, tarannum jihati ham Qur'oni Karim ohangi bilan tarannum etilishi bilan insonlarning kalomidan farqlanadi. Shuning uchun Qur'onning har bir kalimasi, har bir oyatida o'zi ohangdorlik bor. Mana shu ohangdorlikni qanchalik qori ko'rsata olsa, uning bahosi shunchalar, demak, yuqori bo'ladi. Qur'onni mana shunday tarannumini, ohangini chiroyli qilishni Rasul akram alayhisolatu vasallam tavsiya qilganlar. Mana shunga targ'ib qilganlar va mana shuni o'rgatganlar. Solim bobo Abu Huzayfani ozod qilgan quli. Solim chiroyli qiroat o'qirdi roziyallohu anhu. Uning qiroatini eshitganda Rasul akram alayhisolatu vasallam mana shunday kishilarni ummatimdan chiqargan Allohga hamd bo'lsin deb xursand bo'lganlar. Yoki Abu Musa Ash'ariy roziyallohu anhuning ovozlari o'ta noyob ovozlardan edi. Payg'ambar alayhisolatu vasallam uni maqtaganlar. Senga Davudning nayidan berilgan deb maqtaganlar. Bularni hamma bu gaplar, bu hadislar, bu nabaviy o'g'itlarning maqsadi nima desa, Qur'onning ma'nolarini yetkazishda, uning mo'jizaligini ko'rsatishda mana shu tarannumning o'rni nihoyatda yuqori ekanidan
Rasul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam bunga alahide etibar bergenler. Şunun için hifiz yönelicindeki kişiler bana şunga hem etibar verişleri soruladı. Misal için bir karı adışmadı. Hifzi zor. Tecvidi zor. Avazı yakşı. Huddu şu hususiyetlerle ilgili ikinci karı ham var. Yani törtüncü cihattan bahalanadı. Birinin tarannumu ötkür. Aytaylik Kur'an'ın çırali okuşu sıfatı yukarı. Elbette o adam nergi iştirakçıdan ağırıp geledi. Çünkü tarannumla ham alahide bahası var. Şunun için hifiz yönelişindeki kişiler bunu ham etibar verişler gerek. Keyin hifiz yönelişindeki kişilerimiz etibar veriş lazım bo'lgan en muhim amirlerden biri özünü yo'qotmaslik gerek. İştirakçı bana şunga etibar veriş gerek. Çıktı mı minberge, Allah müyesser kıldı mı hiç oylanmasın. Adamlarından hıcalat bulmasın. Hamadan men zor okuyman, Huda harazı yütemen degen işanç bulan bulsun. Bana şunda beymaralı iştirak etedi ve bana şunda iştiraki hem sıfatli buladı. Ma'lum ki musobaqaning ikkinchi yo'nalishi bor, tilovat yo'nalishi. Mana shu yo'nalishda qatnashuvchilar nimalarga e'tibor berish kerak? Shu haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Xo'p, tilovat yo'nalishiga tilovat yo'nalishida qatnashmoqchi bo'lganlar e'tibor berishi kerak bo'lgan jihatni aytish oldidan men ularga beriladigan savollar qandayligiga aniqlik kiritmoqchiman. Tilovat yo'nalishida yuqorida aytdik, hifzda 3 ta savol bor. Uchalasini ham yoddan o'qish shart. Undan boshqa savol yo'q. Hafız Kur'an, Kur'an'ı üçte caydan okum beredi. Tamam assalam. Ben şu oku geldi de ona hifzi kanıka, tecvidi kanıka, tarannum, ahangi, avazı kanıka buldu. Bahası bitirdi. Şu bilen onun işi bitirdi. Lekin tilavat yönelişinde ise biz bu yıl iki de saval tüzü yapımız. Birinci saval bu tapşırık manası da iştirakçı özü haklıgen caydan okum versin. Köpünce karlar minberge çıkardı da, yani aldığı musabakalarda, tecrübelerde görgenimiz özünü yok atıp koyardı. Birinci savalda okuyayım dese, savalda falan ayetten falan ayet geçe okuyayım diyen cayını okuyan da biraz sır basardı, başka buladı. Yani ki o savalda okuyunca kıraat kılıp kösetip veremen diyen hususiyetlerini unutup koyardı. Çıkardı, çıkkandan ki minberde okuyan, tek, yani ortaça tezide okuyan kıraat geçişip kaladı. Ahang bilan chiroyli qilib qiroat qilaman degan joy kelmay qoladi. Ana shunday bo'lmasligi uchun biz birinchi bo'lib chiqishi bilan ishtirokchiga o'zingiz xohlagan joydan o'qing degan demak savolni beryapmiz, topshiriqni beryapmiz. Bu bilan ishtirokchi o'zi qanday tayyorlanib, hozirlanib chiqqan bo'lsa, o'sha holatini ko'rsatib beradi. Birinchi savol, ya'ni birinchi o'zi xohlagan joydan o'qib berishiga berilgan miqdor 7-8 qator. Undan ko'p o'qilmasligi kerak. Tilovat yo'nalishida ishtirok etmoqchi bo'lganlar 7-8 qator joydan chiroyli o'zlari tayyorlab, o'zlari odatda yaxshi ko'rib o'qiydigan joylardan qiroat qilib beradilar. Bunda biz ularning tajvidlari, Qur'onni o'qishdagi mahoratlari va boshqa jihatlarini, ovozlarini baholab olamiz. Endi tilovat yo'nalishida o'zi jahon tajribasida asosan 2 xil yo'nalish bor. Bittasi savodxonlik ni aniqlash, Qur'onni qanchalar ravon o'qiya oladi va bir o'qiganda qanchalar chiroyli o'qiya oladi. Mana shuni aniqlash uchun bir alohida yo'nalish bo'ladi. Ikkinchi yo'nalish bo'ladi, bu faqat go'zal qiroat uchun bo'ladi. Uni savodini tekshirib o'tilmaydi. Qur'onni qiroat qilganda qanchalar mahorat bilan o'qiya oladi, tilovat qila oladi. Mana shuni baholanadi. Lekin bizning xalqimiz ichida ko'proq qism birinchi yo'nalish, ya'ni savodxonlik ma'nosida qatnashishga munosib. Shuning uchun biz bu yilgi tilovat yo'nalishida faqat mana shu yo'nalishni tanladik. Balki Alloh nasib qilsa kelgusi bo'lsa qiroat, go'zal tilovat yo'nalishini alohida ajratamiz. Lekin bu yilcha ularning ikkalasini qorishtirgan holatda o'tkazyapmiz. Mana shu birinchi savol, demak, xohlagan joydan tilovat qilish bo'lsa, ikkinchi savol ma'lum bir suraning ma'lum oyatlari ko'rsatiladi. Taxminan 10 qator ko'rsatiladi. O'n qator mana oyatdan mana bu oyatgacha o'qib bering deyiladi. O'sha oyatni ochib qori chiroyli qilib o'qib berish kerak. Mana shu o'qiganda uning savodi qanchalik? Qanchalik bexato o'qiya oladi bir o'qiganda? Qanchalar chiroyli o'qiya oladi va iqtidori qanday? Hammasi namoyon bo'ladi.
Shu o'rinda men bir narsani alohida ta'kidlamoqchiman. Mana musobaqaga ishtirok etmoqchi bo'lgan azizlarimiz, qorilarimiz bunga e'tibor berishlari kerak. Hofizi Qur'onlar tilovat yo'nalishiga qatnashmasliklari kerak aslida. Hofizi Qur'onni hifz yo'nalishidan qatnashsin. Lekin Qur'onni yodlay olmagan, yoki to'liq bir qator yodlab o'tgan, ko'p ko'tara olmagan, ya'ni to'liq xotirada yo'q. Bu odam tilovatdan qatnashsa bo'ladi. Tilovatdan qatnashishda, tilovatdan ishtirok etishda tatapoya odam chiqmaslik kerak. Qur'onni xohlagan joydan ochsa o'qiydigan darajada savodi bor odamlar chiqishi kerak va mana shularni imtihonga qo'yish kerak. Hozir biz viloyatlarda tuzgan tashkiliy hay'atlar qabul vaqtida mana shuni tekshirishadi. Ishtirokchini o'qitib ko'radi, ikki qator, to'rt qator o'qitib ko'radi. Qarasa, ravon o'qiydi. Yana ikkinchi joyda ochib o'qing, yaxshi o'qiydi, keyin uni qabulga olinadi. Lekin qiroati ravon bo'lmasa, yoki ishtirokchilar ko'payib ketgan taqdirda imkon qadar ularning sifatliklari, qiroati, savodi yuqorilari tanlanadi. Mana shunda hofizi Qur'onlar tilovat yo'nalishidan qatnashmasliklari kerak. Bu ularga shar'iy jihatdan aytganda halol bo'lmaydi. Nega desa, biz tilovat yo'nalishida xalqimiz orasida hali qori bo'lmagan, Qur'onga muhabbat qilib turgan, Qur'onni yodlamoqchi bo'lgan kishilarni rag'batlantirmoqchimiz. Ularni ichidan iqtidorliklari, demak, g'oliblarini aniqlamoqchimiz. Hofiz Qur'on bu qatlarni bemalol yutib qo'yadi. Qur'onni yodlab bo'lgan, xohlagan joyidan ochsangiz, o'qishi aniq. Uning talaffuz tajvidi ham yetarli darajada malakasi hosil bo'lgan, chunki bir necha yil Qur'on o'qigan. Biz ularni emas, biz Qur'onni yodlagan, bir qator yodlagan bo'lsa ham hali ko'tara olmagan. Eng yuqorisi deylik. Yoki 5 bora, 4 bora yodlagan, yoki qaysidir suralarni yodlagan, Qur'on savodi zo'r, chiroyli Qur'on o'qiydigan kishilarimiz bor. Mana shular o'rtasida musobaqa qilmoqchimiz ikkinchi yo'nalishda. Shuning uchun Qur'on hofizlari marhamat yurakni mahkam qilib, yurakni mustahkam qilib, dadil bo'lib, hifz yo'nalishida tavakkal qatnashing. Yutkizsangiz hech bir ayb yo'q. O'zi yutkizish yo'q. Musobaqada hamma g'olib. O'shaqa chiqdingizmi? Qur'onni Alloh nasib qildimi? Shu o'zi g'alaba. Lekin nisbiy baho albatta hamma joyda bo'lish kerak. Bu bilan sizni dunyo oxirat ishingiz hal bo'lmaydi. Bu yo'q nasib. Shu bilan birga birinchi yil chiqqanda g'olib bo'lish shart emas. Bu yil chiqasiz, malakangiz oshadi, o'zingizni tutasiz, ko'z bilan ko'rib tajriba orttirasiz. Kelasi yil Alloh nasib qilsa, o'sha yuqori o'rinlarga munosib bo'lasiz. Lekin bir chiqish deylar, birinchi qadam deylar, men birinchi bo'lsam bo'ldi, bo'lmasam chiqmayman deyish bu durust emas, balki qatnashishni o'zi sharaf. Shu bilan birga inshaalloh Alloh nasib qilsa, siz kutmagan holatda qiroat qilishingiz mumkin. Yoki siz o'ylamagan oson joylardan sizga savol tushishi mumkin. Mana shu narsalarni e'tiborga olib, hofiz Qur'onlarimiz va tilovat yo'nalishida qatnashmoqchi bo'lganlarimiz ham dadil qadam bosishlarini tavsiya qilardik. Va mana shunda inshaalloh hammasi go'zal bo'ladi va inshaalloh hammasi ajr savobga mo'l bo'ladi. Tilovat yo'nalishida ishtirok etmoqchi bo'lganlar e'tibor berishi kerak bo'lgan asosiy bir nuqta bor. Bu qaysi? Aytayapmizki, birinchisi o'zingiz xohlagan joydan o'qib bering degan topshiriq. Ikkinchisi savol, falon surani falon oyatdan o'qib bering. Mana shu birinchisida xohlagan, o'zingiz istagan tezlikda o'qing. Qur'on Karimni 3 xil suratda o'qish rivoyat qilingan. Umuman shu Qur'on o'qish qiroatidagi suratni, tezlikni 3 ga taqsimlash mumkin. Eng tez, o'rtacha, eng sekin. Eng sekinini tahqiq deyiladi. O'rtachasini tadvir deyiladi. Eng tezini hadr deyiladi. Hammasida ham tajvid shart, hammasida ham chiroyli o'qish shart, lekin tezlikni biroz tezlatish, sekinlatish mumkin. Birinchi savolda tahqiqda eng sekin suratda o'qisangiz bahoingiz baland bo'ladi. Tilovat yo'nalishida ishtirok etmoqchi bo'lganlar birinchisini imkon qadar chiroyli cho'zib, bamayli xotir o'qishlari kerak. Va tilovat yo'nalishida hifz yo'nalishida e'tibor bermasa ham bo'ladigan joylar bor. Masalan, hifz yo'nalishida birinchi bo'lib yoddoshlikka e'tibor berish kerak. Tilovatda esa ko'proq go'zal qiroatga, ovozni pardalarini ochib berishga, qancha masalan siz qancha oktavaga egasiz? 1mi, 1.5mi? Ovozingiz imkoniyati qanday? Mana shuni ochib bera olsangiz, bahoingiz tilovat yo'nalishida baland bo'ladi. Shuning uchun birinchi savolga erkin o'qish kerak. Imkon qadar sekinroq o'qish kerak va masalan, past pardadan boshlab avjiga chiqib, sekin yana pasaytirib qiroatni tugatish, mana shunga o'xshash tilovatdagi mahoratlarga e'tibor berilsa, baho yuqori bo'ladi.
Endi ikkinchi savol bor. Mana bu oyatdan bu oyatgacha o'qing degan savol bor. Bunga unaqa cho'zmaslik kerak. Mana yildagi musobaqalarda shuni qayta-qayta ta'kidlaymiz. Lekin ishtirokchilar o'sha vaqtda minbarga chiqqanda shoshib qolishadi. Yo o'zini ham tez o'qishadi. Yoki ikkalasini ham cho'zib o'qishadi. Yo'q. Shuni farqlash kerak. Birinchisini xohlagan tezlikda o'qing. O'zingiz odatlangan, o'zingiz mazza qilib qiroat qiladigan tezlikda o'qing. Mayli, u ixtiyorsizda. Lekin ikkinchi savolga o'rta tezlikni tanlash kerak. Tadbirni, tadbir tezligida o'rta tezlikda o'qish kerak. O'rta tezlikning miqdorini qayerdan olamiz desa, mana Halil Husayniy Meshaviylarni 30 porali xatimlari bor, mana shundan o'rta tezlik. Mana shu taxminan mana shu tezlikda o'qilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Qoraka, mana tilovat yo'nalishida Qur'on o'qish tezligi qanday bo'lishligi haqida to'xtalib o'tdingiz. Hifz yo'nalishida Qur'on o'qish tezligi qanday bo'lish kerak? Hifz yo'nalishida o'rta tezlikda, tadbir tezligida o'qish talab qilinadi. Tahqiq, sekin tezlikda o'qish bu garchi bahoga salbiy ta'sir ko'rsatmasa ham vaqtni oladi va qorning mahorati aytaylik baholanishiga biroz to'sqinlik qilishi mumkin. Shuning uchun hifz yo'nalishida o'rta tezlikda, tadbirda o'qish talab qilinadi, so'raladi. Juda tez o'qib o'rgangan hofiz, masalan, hadrda o'qishi ham mumkin. Ya'ni tezroq, chaqqonroq suratda, xatmiga o'tgan suratda o'qishi ham mumkin, lekin bu uning qiroatni ado etishdagi, talannumdagi bahosiga biroz salbiy ta'sir ko'rsatishi ehtimoli bor. Baholash tizimi qanday bo'lyapti? Shu haqda ham bilsak bo'ladimi? Albatta, bu baholash tizimi albatta hamma musobaqalarda bo'ladi. Oldingi yil musobaqalarida ham bor edi, lekin bu yil bu musobaqaga e'tibor katta bo'lganidan va ko'p yillik o'zimizning mulohazalarimiz bor edi. Ana o'shalardan kelib chiqib, bu yil baholash tizimini yangitdan tuzyapmiz. Baholaganda hifz yo'nalishi bo'yicha qanday baholanadi-yu, tilovat bo'yicha qanday baholanadi? Hifz yo'nalishida hifzga, tajvidga, ovozga, tarannumga baho beriladi. Alloh ham mana shu to'rt narsaga baho berilar edi. Lekin bu yil baho berilish bilan birga o'sha bahoni qanday belgilash alohida ishlandi. Masalan, hifzdan adashgan sari bahosi tushadi. 100 ball berilsa, 100 ball beriladi, musobaqa ishtirokchiga 100 ball beriladi maksimal. Bu ball agar adashmasa, tajvidi joyida bo'lsa, va ovoz tarannumi o'rta me'yorda bo'lsa, 100 ball oladi ishtirokchi. Masalan, tajvidga 30 ball berib, shu berilgan balldan keyin nuqsoniga qarab ayriladi. Masalan, adashsa minus bo'ladi, ayriladi. Dudulanib yo'qotib qo'yib o'zi topib ketsa, undan ozroq baho ayriladi. Adashib qolganda agar to yo'llamaguncha, luqma berib yo'llamaguncha ololmasa, unda ko'proq baho olinadi. Yoki tilovat yo'nalishida xato o'qib qo'ysa baho olinadi. O'qiyotganda xato o'qib ketdi, o'qidi, luqma berdi, to'g'rilab ketdi. Undan ozroq baho olinadi. Bekordan bekor takrorlayapti. Baho ozgina bo'lsa ham olinadi. Bittada tekiz o'qib ketish kerak tilovat yo'nalishida ham, qalam o'qiganda ham. Mana shunday qilib, demak, hifz tilovati baholanadi. Endi tajvidchi. Tajvidni tajvidga qanchalik ado etishga ko'ra baholanadi. Tajviddagi nuqsoniga qarab baho biroz pasayib boradi. O'zini qaysi xatoga qanchalik, demak, baho ayrilishi bu mezonda ko'rsatilgan. Hakamlar ana o'sha mezon asosida ishtirokchining qiroatini, tajvidini baholaydi. Ovoz qanday baholanadi? Ovozning tabiiy imkoniyatlari baholanadi. Uning qanchalik ta'sirliligi, qanchalik imkoniyatlari kengligi, masalan, baland, past pardalari va o'ynoqligi, mungliligi va mana shunga o'xshash jihatlar baholanadi. Shu bilan birga ovozni ishlatishdagi mahorat baholanadi. Mana sizda ham endi ham ovoz bor. Ikkalamizda ham aytaylik, ovoz odatda ovozlar bir xil bo'lmaydi. Juda yaqin deylik. Lekin sizning ishlatish mahoratingiz, meniki ishlatish mahoratim ikkalasi ikki xil bo'lishi tabiiy. Mana shunda kimning mahorati yaxshi bo'lsa, demak, ovoz jihatdan u yuqoriroq baho oladi. Tarannum jihati. Tarannum jihatida qiroatni qanchalik ohangdor o'qiyapti, qanchalar chiroyli o'qiyapti, mana shu jihati baholanadi.
Şu cahide etbar verişimiz gerek. Kur'an-ı Kerim Arap tırıda nazil olgen imkan kadar Kur'an'a münasip ahen telleş gerek. Ahen kısan bol diyemez. Belki Kur'an'a münasip ahen buluş talep kılınır. Ve bana şu Kur'an'a münasip ahen kançalar güzel bulsa, kançalar çırali bulsa, kançalar yakımlı, tasirli bulsa, demek ki kıraat taranımı bana şu cahattan bahalanır. Bahalaş tizimde her birte bana şu törtte cahatın her biri de alahideden meyyarlar var, mezanlar var. Onlarını biz hakemler koluğa tutkazdığımız, onlarla beri yapmamız ve onlarla bu narsanı izahla birimiz elbette. Bana şu mezanda bahalanır. Her kim özüce dediği karar, minge yakıksa 5, yakmasa 3 mes. Yakış, kandayı bulsa yakımlıyım oladı. Kandayı, ayteliği kandayı tarannum bahage layık. Tarannumda kayısı maharetler bahalanır. Mesela üçün ayetelik Kur'an-ı Kerim tılamakta makamlar çünçesi var. Bu makamlar hakkında ulamalar ortasında ihtilaf var. Mesela bazıları ayetledi, ne makamlar hakkında Kur'an'a nisbeten sözleş namunasibliydi. Bazıları caiz değildi. Doğru, Araplar mesela nacaiz degeler ayetledi ki, her bir adam Allah bergen musliki kabiliyetten kep çıkıp okur iş gerek, talep şu deyildi. Doğru ya. Hop, Arap'nin salikası, tabii musiki kabiliyeti Kur'an'a münasip keler. Çünkü tıl onu ki. Arap tılı, onun tabiyeti de bana şu narsa var. Lekin Arap bulma gelirler mi baksın? Mesela Acemler, Hint özünün ahangı esası. Ayetelik İngiliz özünün ahangı esası. Hıhtay özünün ahangı esası. Kur'an'ı ahangı salış degen meyyar bozulmuyor mu? Elbette bozulur. Hemen özünün ahangı esası degen olsa Kur'an'ın taravatı ketedir. Kur'an'ın mehabatı ketedi. Kur'an'ın manaları bozuluşu mümkün. Şunun için bana şunu itibarga algan ulamalarımız yok. Kur'an'a münasip Arap dili ve tabiatiga münasip ahen makamlarını yani nağmalarını talep verişimiz gerek. Ve bana şunlar da okuşunu tavsiye kılışımız gerek. Ta ki başkalarından bunu acilatçısın deyip bu makamlarını namlaşken. Beyati deydi, mesela Rast deyken makam, Nahvan, Sabah ve hakeza bunların alahide bir ilim. Bana şu makamlarını, bizim karılarımız namlarını bilmese hem adatta özleri icra kılışladı. Köp karılarımız makamını bilmeydi. Makam hakkında düşüncesi yok. Lekin onun onlarda icrası var. Neye? Taklitten agen. Kayısdır karıdan agen. Kayısdır ustazdan örgengen. Makamda mahareti var. Demek layakatta icrası var. Lekin onun namını bilmeydi. Lekin mütehassisler, hakemler bunun namını bilmedi. Bunu acilat ağladı. Onlar hani öşe, gerçi kavarlar makamda, kayısı makamlarını koruyacaklarını özleri bilmese hem, hakemler onları bir baha koyu alır. Tarannumda bana şu makamlarını kança köp işletse, şunca bahası aşadı. Makamlarını kanda acilat ağladınız deyse, benim misafir kentlerim verişim mümkün. Bunu köpçülük soruyordu. Misal için, ayetelik, bayat makamı da okuş mümkün mesela. Kulağını başta, bayatta başlasa çırağı çıkardı. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا أنا شو بر مقام إن راست راست يعني مقام نقص خلنا نقول هذا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة اعتدنا لهم عذابا أليما يعني وَيَدْعُو الْإِنْسَانُ بِالشَّرِّ دُعَاءَهُ بِالْخَيْرِ وَكَانَ الْإِنْسَانُ عَجُولًا Bu yani başka Hicaz makamı. Bana şimdi okşaş makamlarını, ahenlerini, karlarımız icra kıladı. Lekin bunu özlerle acilat amel. Bana şimdi kança terennum köp olsa, yönelişler köp olsa, qorning ishtirokchining bahosi shuncha yuksak bo'ladi. Bunga ham e'tibor berish, xususan tilovat yo'nalishida alohida
bir bahoga, yuqori bir demak, taqdirlovga sabab bo'ladi. Demak, baholash tizimi asosan mana shulardan iborat. Demak, to'rtta narsaga e'tibor berishlari kerak ishtirokchilar. Mana shu jihatlarda bor iqtidorlarini taqdim qilsalar, mana shu yaxshi go'zal bo'ladi. Hozir biz tafsilotlarga kirishni murakkablashtirmayapmiz bu o'rganuvchilarga, chunki ma'lumot bu borada hozirdan ko'p berilsa, biroz ishtirokchilarni aytaylik kayfiyatlarga ta'sir qilmasin deymiz. Lekin mana shu bu baholash nisbiy bo'ladi. Masalan, tumanda eng yaxshi qori bo'lishi mumkin. Shaharda eng yaxshi, viloyat bo'yicha eng yaxshi qori, mana shu bunday nisbiy bo'ladi. Shuning uchun bunga ko'p amaliga o'zimizni yo'qotmasligimiz kerak. Muhimi bor iqtidorni sir bosmasdan, hayajonlanmasdan, demak, ko'rsata olish ishtirokchidan asosiy talab qilinadigan omil hisoblanadi. Baholash tizimini murakkablashtirish shartmi? Soddaroq qilsa bo'lmaydimi degan tabiiy bir savol tug'ilishi mumkin. O'zi shundoq ham sodda qilyapmiz. Juda xalqaro musobaqalardagi talablar bilan qilmayapmiz. Biz o'zi baholash tizimini tuzayotganda men xalqaro musobaqalar, yana boshqa Misr, Eron, Saudiyadagi musobaqalarni baholash tizimlarini qo'ldan kelgancha o'rgandim va o'shalardan foydalangan holatda xalqimizning bugungi qorilarimizning, ishtirokchilarimizning qobiliyatlari, imkoniyatlari, saviyalaridan kelib chiqib soddaroq qilib baholash tizimini tuzyapmiz. Lekin biz baholash tizimida ishtirokchilar saviyasiga tushib borishimiz noto'g'ri. Bir ikki qadam oldin bo'lish kerak. Mana shunda ishtirokchilar intiladi, o'sib boradi. Odatda bunday paytlarda baholash tizimini biroz murakkabroq, biroz aytaylik jiddiyroq qilinaveradi. Ishtirokchilar ana o'shanga qarab intiladi. Va inshaalloh hammasi mana shunda go'zal bo'ladi. Bunday baholash uchun albatta ushbu tizimdan boxabar bo'lish kerak. Bu borada rejalar qanday? Juda o'rinli savol. Bu baholash tizimi yangi ishlayotgan bo'lgani uchun albatta undan butun shahar tumanlaridagi hakamlar boxabar bo'lishlari kerak. Buning uchun biz hakamlar hay'atini tuzdik ishchi guruh sifatida. Ularga mana shu baholash tizimini o'rgatyapmiz, o'qituryapmiz, ular bilan muhokama ham qilyapmiz bu borada. Va mana shu baholash tizimini yaxshi bilgan mutaxassislarimizni barcha shahar tumanlarga vakil qilib yuboramiz. Ular vakil bo'lib boradi bizda. Har bitta shahar, har bitta tumandagi har bir musobaqaga bir yo ikkita vakil boradi bizning mana shu ishchi guruhimizda. Shu bilan birga joylardagi, shahar tumanlaridagi vakillik tomonidan, viloyat vakillik tomonidan tavsiya qilingan hakamlar bilan ham bog'lanib, ularga ham bu baholash tizimini izohlab, ularga ham buni taqdim qilmoqchimiz. Alloh nasib qilsa, ba'zi birlarini bu yerga chaqiramiz va mana shu o'zimizning hozirgi uchrashuv majlislarimizda ularni ham ishtirok etishini ta'minlaymiz. Va kerak bo'lsa, borib bo'lsa ham mana shu baholash tizimi bilan ularni tanishtirib kelish rejamiz bor. Masalan, ustoz qorakalar, katta ahli ilmlarimizni ovora qilmasdan biz o'zimiz borib, ularni bir narsalarni bir joyga jamlab, baholash tizimi bilan tanishtirib kelish rejamiz bor. Alloh muvaffaq qilsa, mana shunday qilib ishtirokchilarimizni imkon qadar adolatli, tusmolan emas, mezon bilan baholashni yo'lga qo'yish rejasidamiz. Maqsad shu: ishtirokchilar to'g'ri baholansin, adolatli baholansin. Tusmolan har kimning zavqiga qarab emas, mezon bilan, Qur'on tajvid talabi bilan baholansin. Mana shunga harakat qilyapmiz. Inshaalloh bu narsalar hammasi hammamiz uchun yaxshilikka sabab bo'ladi. Agar shahar tuman bosqichida qori yoki qoriya topilmasa nima qilinadi? Juda yaxshi savol. Bu savolni mana shu ko'plab kishilardan kelayotgan savollar qatoriga qo'shsak bo'ladi. Xususan mutasaddi bo'lganlar, viloyatlarda mutasaddi bo'lib turgan kishilarimiz mana shu savolni beryapti. Masalan, Voha tomonda, Buxoroda, Navoiyda, aytaylik Jizzaxda, ko'p joylarda katta-katta hududlar, tumanlar, shaharlarda bir orta ham hofiz Qur'on yo'q. Biz qanday qilib musobaqa qilamiz? Kimga musobaqa qilamiz? Mana shu savolni berishyapti. Biz aytganmiz, avvalo bu biz uchun achinarli hol, afsuslanarli hol va buni albatta bu kamchilikni to'ldirishimiz kerak. Albatta har bir shahar, har bir viloyatda, har bir tumanda Qur'on hofizi bo'lishi lozim.
Çünkü bu farz-ı kifaya. Burası Kur'an okuyman dese, Kur'an'dan savalı bulsa, öşenge cevap veredigen derecede karılarını yetiştiriş, cemiyet zimmesindeki farz-ı kifayla hesaplanırdı. Bunca alahide etibar veriş gerek. Bu yürüyü bana hükümetimiz tamamen müsabakanı bana şunu deyip, güzel tarzda ötkeşten maksat kan, bana şu demek maksatlarını, bana şu güzel büyük ajdarlarının aytaylik arzularını ro'yobga chiqarish ma'nosida qilinmoqda. Lekin hozir ayni vaqtda nima qilishimiz kerak degan savolga albatta javob berishimiz lozim. Biz aytayapmizki, musobaqa ikki yo'nalishda, hifz va tilovat yo'nalishida. Hifz yo'nalishida ishtirokchi yo'q ekan. Masalan, 4 ta 5 ta hududni, tumanni birlashtirsa ham ishtirokchi yo'q. Birorta hofiz Qur'oni ham yo'q. Birorta hofiza ayol qiz ham yo'q. Nima qilamiz? O'sha hududda tilovat bo'yicha musobaqa o'tkaziladi. Tilovat yo'nalishi bo'yicha musobaqa o'tkazib, viloyat bosqichiga tilovat yo'nalishi g'olibini taqdim qilinadi. Men yuqorida bir narsani aytib o'tmadimman, hozir ismi tushib ketdi. Hifzda ham tilovatda ham yosh ikkiga taqsimlangan. 18 dan 25 gacha, 25 dan 40 gacha bo'lgan yosh. 18 bilan 25 yoshgacha bo'lgan yoshdagilar o'zlari bellashadi bir-biri bilan. Ularning g'olibi alohida, 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rni alohida bo'ladi. 25 yoshdan 40 yoshgacha bo'lgan ishtirokchilarning bellashuvi alohida, ularning g'olibi alohida, 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rni alohida bo'ladi. Xuddi shu narsa erkaklarda alohida bo'ladi, ayollarda alohida. Masalan, erkak hofiz Qur'on yigitlar bilan, ayol hofiz ayollar bellashmaydi. Ayollarning o'z g'oliblari bor. Erkaklarning o'z g'oliblari bor. Endi aytaylik, tumanda, shaharda birorta ham hofiz Qur'on yo'q. Nima qilamiz? Tilovat yo'nalishida o'zi ham bo'lsa ham musobaqa qilamiz. Masjid noibi imomlari, muazzinlar mana buyruqda, nizomda bor. Birinchi bo'lib bular ishtirok etish kerak. Masjidlardagi noiblar, imomlar jalb qilinadi. Endi hofiz Qur'on yigit bor ekan, hofiza ayol yo'q ekan. Nima qilamiz? Hofiza ayol yo'q bo'lsa hafız Kur'anlar ortasında musabaka kılınadı. Tılavat yönelişi boyunca erkek ayarlar ortasında musabaka boladı. Demek ki fakat ayarlarının hifiz yönelişi bu cahide düşüp kaladı. Bu hal vaktince inşallah kiliyosu illerde bunlar gəhəm. Bana şu hifiz yönelişindeki ayar kızlar yönelişi gəhəm inşallah yaşlarımız arasından iştirak etmedi. Yani iktidarlı kişilerimiz ayol qizlarimiz yetişib chiqadi degan umiddamiz. Va mana shu maqsadda biz o'sha joylarda tilovat yo'nalishida bo'lsa ham musobaqa qilishni tavsiya qilamiz. Tilovat va hifz yo'nalishida tajviddan savollar bo'ladimi? Yo'q, bu yilgi musobaqada tajviddan savol-javob yo'q. Birinchidan savol-javobda ko'p vaqt ketib qolyapti. Bu yil ishtirokchilar nihoyatda ko'p. Ikkinchidan o'sha o'quvchining adosidan, tilovatini o'zidan uning tajvidda qanchalar bilimdon ekani, qanchalar ijro etishi aniqlab olish mumkin. Mana shu e'tibordan bu yil tajviddan savol yo'q. O'sha hifzga 3 ta joydan so'raladi. 3 ta savol so'ralgan joydan o'qib beriladi. Tilovatda esa bitta o'zi xohlagan joydan o'qib beradi, bitta so'ralgan joydan o'qib beradi. O'zi xohlagan joydan o'qib berish da o'zi istagandek tezlikda o'qish mumkin, yuqorida aytganimizdek. Va keyingi savolga esa o'rta tezlikda o'qib berishi afzal hisoblanadi. Mana shu narsa talab qilinadi. Musobaqa ishtirokchilarining tashqi ko'rinishida qanday talablar bor? Ya'ni musobaqa ishtirokchisi qanday kiyinish kerak? Qanday suratda bo'lish kerak degan savol juda o'rinli savol. Musobaqa ishtirokchilarimiz bugungi zamonga mos kiyingan bo'lishlari ko'rgan odam havas qiladigan go'zal suratda kiyingan bo'lishlari so'raladi va albatta boshlarida bosh kiyim bo'lishi so'ralib talab qilinadi. Bugungi kunda musulmonlar ko'p jihatdan nuqsonga yo'l qo'yganlari achinarli hol. Jumladan kiyim tikib bichishda ham, dizaynerlik borasida ham ancha ortda qolganimiz, bu tan olishimiz lozim bo'lgan achchiq haqiqat. Shuning uchun musulmonlar ko'p jihatdan mana shu tashqi ko'rinishda ham malomatga uchragan holatlar bor. Lekin Rasululloh akram alayhissalotu vasallamning sunnatlariga qarasak, uzoq o'z zamonlaridagi eng yaxshi kiyimlarni olib kiyganlar. Yamandan kelgan kiyimlari,
Şam'dan alıp gelingen cübbelerde kiygenler. Ve halen ki öşe vaxtlarda cübbe, öşe vaxtlarda Şam Nasranilerin kolu deydi. Demek ki öşe vaxtdaki en yaş kimlerden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kiygenler. Madem ki başka bir din vakilinin mahsus kiyimi bulmasa, en yaş kiyim, en yaş kulay kiyimlerin kiyiş Müslüman kişiye yaraşık hesaplanadır. Şunun için karlarımız ham bugünkü zaman talabiga muvafık. Mesela kestim şeyim, çıralik görünüşte buluşu ve elbette başlarda baş kiyim buluşu makdum buladı. Bana şimdi müsabakanın taşı görünüşü ham çıralik surette namayan buladı. Allah nasip olsa Respublika baskıçıda yine ham bir anıqraq bir etelik şartlar, yani ki talablar koyulsa gerek. Onu inşallah keyinroq bayon qilamiz. Tashakkur. Savollarga vaqtingizni ayamay javob berganingiz uchun. Mana shu borada yana savollar tug'ilsa, muxlislarimiz tomonidan sizga murojaat qilsak bo'ladimi? Inshaalloh, albatta devolar. Qo'limizdan kelgancha mana shu xizmatga kamarimizda bo'lganmiz. Inshaalloh savollarga ham qo'ldan kelgancha javob berib boraveramiz. Alloh hammalarga muvaffaqiyatlar bersin. Kelgusi yillar yana ham ko'tarilgan ruhda, yana ham yuksak saviyada mana shunday kalamulloh borasidagi musobaqalarimizni o'tkazishni Allah hamalarımızga nasip etsin. Sizlerge hem rahmet, bana çünkü demek ki savallarını yığıp, köpçülükge faydalı bulgen malumatlarını ammaga ulaşıkge sebep buluyorsa Allah bizi acillerini köpe etirsin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve barakatuhu.